aziz yurtdoshlar ulug' ma'rifatparvar bobomiz abdurauf fitrat har bir oilaning saodati va izzati shu xalqning ichki intizomi va totuvligiga bog'liq tinchlik va totuvlik esa millat oilalarining intizomiga tayanadi mamlakat va millatlar ham shundagina kuchli bo'ladi deya oilaning jamiyat hayotidagi o'rni nihoyatda katta ekanini ta'kidlagan edilar dinimiz ko'rsatmalarida ham oilaning muqaddasligi uni asrab avaylash er kishi o'z ayoli bilan yaxshi munosabatda bo'lish kerakligini uqtiriladi jumladan qur'oni karimning niso ya'ni ayollar deb nomlangan surasida ular bilan totuv turmush quringiz deya erkaklarni jufti halollari bilan ahil va inoqlikda yashashga chaqiradi дорогие друзья Семья всегда на протяжении всей многовековой истории человечества при любых обстоятельствах была священным институтом существования человечества. Семья состоит из мужчины и женщины. И долг каждого сознательного мужчину беречь женщину, заботиться о ней, оберегать ее от опасности. Это предписывают все религии. Наша религия говорит о том, что... Муж должен обращаться с женой как с немощнейшим, то есть слабым сосудом, который тоже является сонаследницей вечного спасения. Для того, чтобы не было а, никаких проблем, для того, чтобы а, конфликты не мешали молитве. Берегите а, семью, берегите женщину. erning burchlari ayolining mahrini ado etish nafaqa taom libos boshpana ro'zg'or anjomlari bilan ta'minlashi kerak ayolning burchlari esa erining rizoligini topish uning mol mulkini qadr qimmati izzat hurmatini saqlash kabilar hisoblanadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday deb marhamat qiladilar sizlarning yaxshilaringiz o'z oilalariga yaxshi munosabatda bo'ladiganingizdir men esa o'z ahlimga sizlardan ko'ra yaxshiroq munosabatdaman ushbu hadisi sharifdan er kishi o'z ayoliga yaxshi muomala qilishi uni bular bo'lmasga Ta tahqirlamasligi ayoli alloh taolo tomonidan berilgan omonat ekanini unutmasligi lozim ekanligi tushuniladi aziz yurtdoshlar oila atalmish muqaddas qo'rg'onimizni asrab avaylaylik erlar ayalar, ayollariga ayollar erlariga Дорогие сограждане, постарайтесь быть неравнодушными к вопросам семьи. Мужчины, берегите женщин и, в свою очередь, женщины, берегите мужчин. Пусть каждый член семьи заботится друг о друге. Тем самым достигается гармония взаимоотношений, тем самым строится безопасное гармоничное общество. ayol e'zozda qadrli yurtdoshlar oila mustahkamligi er va ayolga birdek bog'liq e'tiborli bo'laylik bizning noto'g'ri qarorimiz va xulosamiz bilan farzandlarimiz tirik yetim bo'lib qolmasin o'zimiz va farzandlarimiz uchun mas'uliyatli ekanligimizni aslo unutmaylik davlatimiz rahbari ta'biri bilan aytganda turmush qurishga oilaga farzand taqdiriga nihoyatda chuqur mas'uliyat bilan qarang bu masalaga yuzaki yondashib ham o'zingiz ham o'zga insonning taqdirini xavf ostiga qo'ymang